Bor, Volgani orqasida shunday arava turibdi, olib kelib ber. Xo'p. Qani arava yo'q-ku? Dada, arava yo'q ekan u yoqda. O, qaradingmi yaxshilab nima? Arava bo'lmaydi, o'sha yerda turadi Volgani orqasida shundoq. Ha, qaradi, Volgani orqasida yo'q dada. O, yaxshilab qaradingmi? Ha, voy, o'zingiz mana qarang, yo'q. Hozir borib topsam basharingni yoraman, tushundingmi? Yuring, yuring mana, yuring. Mana, mana bu nima mana bu aravami turibdi-ku mana mashina Volgani orqasida dedim. Ko'rmadingmi mana shuni? Rostdan yo'q edi. Hozir yo'q edi dada, rostdan. Buyoq. Dada, voy yo'q edi Buyoqqa. dedim sizga. Svetdan keldik, uyda kimdir bormi? Bor, uyda hech kim yo'q, bor. Amaki uyda hech kim yo'q edi. Kim aytdi? O, mana dadam. Voy onangni magur. O, molga suv berdingmi? Ha, berdim. O, mana ichyapti-yu. Voy, rostdan berdim. O, bu yoqqa endi. Mana qo'shni, siz aytgan sovun. Bu o'g'lingizga ozgina dampam berib turing. Nima unaqa deyapsiz? Qarang. Ada tugamayapti lekin. Uni buni qo'ying, o, mehnat to'sbatda bola. Sizga mana ekler sovunlari so'raganingizni olib kelib qo'ydim. Mana qattig'i ham, suyug'i ham. E, hamma maqtayotgan sovun. Ha. E, zo'r ekan. Eng qizig'i bor, mana bu qattig'i zo'r ko'pirar ekan. Suvda uncha unchaga erib ketmas ekan. O, undan tashqari eklerdagilar sochga kraska chiqarishardi-yu. Ha. Hozir sovunni ham yo'lga qo'yib yuborishdi. O, tabiiy, tabiiy. E, zo'r ekan. Atir yomonni sepsiz, aniq deyapti. Bu atir emas, o, qo'llarimni ekler sovunlariga yuvdim. E, hidi ham bor. Hidi ham bor. E, bunaqa zo'r sovunni bitta bitta bersangiz uyat bo'ladi. Ya'ni bitta bitta qo'sha olmasangiz bo'lmaydi. Ha, ha, bolta, yoqqa kel. Hop, Volgani orqasida bagajda. Yana Volgami? E, gap eshit. Volgani bagajning ustiga mana bunaqa ekler sovunlarini qattig'ini ham, suyug'ini ham qo'yib qo'yganman. O'shandan ikkita ikkita olib kelgan, tushundingmi? Volgani ustida. Volgani usti topolmadim, ko'rmadim deb kelman. Uchun boshqa yorib yuboraman. Xo'p, xo'p. Bor, bor, tez, tez. Hozir. Mana ada, mana Volgani ustida siz yetayotgan sovunlar yo'q. Mana ataylab videoga olib qo'yyapman. Yo'q ekan. Voy onangni nimaga topolmay ket. Hozir men bilan Mana birga shunaqa deyishingizni bilib, men videoga olib keldim, mani urmang deb. Mana. Mana ada Volgani usti, mana ustida yo'q siz yetayotgan sovunlar. Mana ataylab videoga olib qo'yyapman. Ada ruxsat bersangiz, ozgina lecheyni olsam bo'ladimi? Rostdan yo'q edi.